Men bu yerda ovqatlansam, pul to'lamayman. Nimaga? Siz pul to'lamasangiz, meni oyligimdan ushlab qolishadi-da. Hozir pulim yo'q. Keyinroq tashlab ketarman. Sizda ham pul yo'qmi? Agar keyinroq tashlab ketaman desangiz, oyligimdan siz o'rningizga to'lab turaman. Maylimi? Oyligingiz to'lasin. Ha? Tinchlikmi Nora? Bu odamning pullari yo'q ekan. Men oyligimdan to'lab turaman. Qanaqa pul? Uzr Mardon aka. Bu qizni yangi olgan edik. Sizni tanimadi. Hoziroq ishdan bo'shataman aka. Nimaga ishdan bo'shatasiz? Alo, Davron. Eshitaman Mardon aka. Qayerdasan? Hozir yoningizga kelyapman. Tezroq bo'l. Xo'p. Tinchlik Mardon aka? Yoningda pul bormi? Ha bor. Mana u qizga $1000 ber. Xo'p bo'lar. Nega? Bu qizga buncha pul berish kerak emas. Uni hali uncha tanimaymiz. Bugun ishga kelgan. Nima? Sen menga aql o'rgatyapsanmi? Ha? Yo senga pul tegmaganiga anam qilyaptimi? Menga qara Davron. Buni ishdan bo'shat. Mana u qizni o'rniga boshqaruvchi qilib tayinlaysan. O'zing ish o'rgatasan.